Real Madrid fanatları, Avrupa Chempionlar Ligası yarım final yollanması mübarek bolsun. Assalomu alaykum e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali. Kanalimiz sizga kechagi Chelsea'ga qarshi o'yindan keyingi rasmiy fikrlarni taqdim etadi. Videoga like tugmasini bosib iroda ko'rsatgan Real uchun yana bir bora like bosishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Haytgancha izohga kechagi o'yinda sizningcha eng yaxshi futbolchi kim bo'lganligini yozib qoldiring. Biz esa boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi. Real uchun drama, Chelsea uchun tragediya. Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalidan o'rin olgan Real Chelsea uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsning asosiy vaqtida 3-1 hisobi qayd etildi. Ilk o'yinda ham shunday hisob qayd etilganligi sababli ekstra taymlar guvohi bo'ldik. Qo'shimcha taymlarning birinchisida Karim Benzema gol urib, ikki o'yin natijasiga ko'ra qirollik klubini oldinga olib chiqdi. Uchrashuvda boshqa gol kiritilmadi. Shu tariqa qaymoq ranglilar Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finaliga yo'l oldi. Ancelotti hisob 0-3 bo'lganidan keyin erkin o'ynashni boshladik. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Yevropa Chempionlar Ligasi doirasida Chelsea jamoasiga qarshi bo'lib o'tgan o'yin haqida fikr bildirdi. Biroz xavotirlanishimizga to'g'ri keldi. Menimcha, bizga gol urish ishtiyoqi yetishmadi, chunki bunga ehtiyoj yo'q edi. Raqibning ikkinchi goli nohaq kiritildi va hisob 0-3 bo'lganidan keyin biz ochildik hamda g'alaba uchun bor kuchimizni berdik. Yakunda esa munosib g'alabani qo'lga kiritdik. Hisob 0-3 bo'lganidan keyin o'zimizni erkinroq his qildik va bu stadionning sehri, bu klubning sehri dunyoga o'zini namoyon qildi. İspan klublari inglizlarnikidan pastroq ekanini aytishdi. İki ispan klubi esa yarim finalga chiqdi dedi Ancelotti Movistar bilan suhbatda. Modrich bu juda yoqimli mag'lubiyat bo'ldi. Xorvatiya terma jamoasi va Real klubi yarim himoyachisi Luka Modrich Chempionlar Ligasi yarim finalga chiqqani haqida fikr bildirdi. Ushbu o'yinni ta'riflash uchun hech qanday so'z yo'q. Gol urmagunimizcha juda qiynaldik. Chelsea 3ta gol urdi. Birinchi golda omad ularga kulib boqdi. Yomon o'ynadik deya ayta olmayman. Chelsea o'z imkoniyatlaridan unumli foydalandi va gol urishga muvaffaq bo'ldi. Biz taslim bo'lmadik. Biz ishonishda, kurashishda davom etdik va oxir-oqibat kuchli xarakter ko'rsatdik. 3-0 hisobida yutqazayotganimizda stadion va muxlislar bizga katta yordam berdi. Ular bizni qo'llab-quvvatlashda davom etishdi va bu bizga ishonishda davom etishimizga turtki bo'ldi. Yakunda biz ishlarni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun ajoyib xarakter va istak, birdamlikni namoyish etdik. Bu juda yoqimli mag'lubiyat dedi Modrich BBC bilan suhbatda. Karim Benzema yarim finalda ko'rishguncha. Madridning Real klubi hujumchisi Karim Benzema jamoa Chempionlar Ligasi yarim finaliga chiqqanidan so'ng o'z sahifasida xabar qoldirdi. Turnir chorak final bosqichida qirollik klubi Chelsea'ni mag'lub etdi. Uyda yangi tajriba rahmat Madrid, yarim finalda ko'rishguncha deb yozdi Benzema. Eslatib o'tamiz, Fransuz Chelsea'ga qarshi javob o'yinida bitta gol urdi. Birinchi o'yinda esa hat-trik qayd etgandi. Benzema Ronaldo'ning rekordini yangilay oladimi? Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalidan o'rin olgan Real Chelsea o'yinida Karim Benzema gol urdi. Bu gol Fransiya terma jamoasi a'zosi uchun Yevropa Chempionlar Ligasining joriy mavsum play-offidagi 7-chisi bo'ldi. Yevropa Chempionlar Ligasi play-offlarida raqiblar darvozasini ishg'ol qilish bo'yicha rekord ayni vaqtda Manchester United sharafini himoya qilayotgan Cristiano Ronaldoga tegishli. U 2017-yilda Real tarkibida 10 ta gol urgan. Mos ravishda 2-chi o'rinda Lionel Messi 8 ta gol, 3-chi pog'onani Neymar va Benzema egallab turishibdi. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.